Va shabosmi bo'ldi, ketdingmi dachaga? Vaqtingmi qanaqa dacha xotin deysa o'ldiradi hozir. Yo'q. Qachongacha xotin xotin deysa, san erkak bo'lgin, мужик bo'lgin. Biz ham uylanganmiz, mana indamasdan chiqib ketaveramiz-ku. San erkak bo'l, kirganda kim uyda boshliq? Men ketdim dachaga deb. Давай. Ketdim deyman. Давай. Men erkakman. Bos. Давай, bos. Onasi! Tarvuz yebsana. Borolmaykanman. Men o'zim so'rayman. Men o'zim hal qilaman. Sen erkaksan. Men erkakman. Sen hal qilasan. Давай. So'raysan. Xotindan qo'rqadi. Chumol. Kelin! Ha! Borolmas ekansan. Onasi charchamadingmi? O'zim qilaydim. Ana jo'ralarim ishdan bo'shalmayotgandi. Shunga ishxonasiga ko'rgan bormoqchi edik. Jasur bor-ku, oshpaz. E, kim oshpaz dedi meni? O'zi taksist bo'lsam. Ana Javohir jo'ramiz bor-ku, shuni ham ishxonasida ko'rmoqchi edik. Men sizlarga va'da berib aytaman, keyingi dacha boshqacha bo'ladi. Onasi, agar ruxsat bersang, xohlagan narsangni sotib olishingga pul beraman. Bu TBC salon karti limitlangan seriyasi. Shaxsan Eldor Shomurodov o'zi imzo qo'ygan. Bu karta bilan hamma xariding uchun 1%, hamkorlarga 5% gacha keshbek beradi. Eng zo'r tarafi, TBC o'z ilovasida pul o'tkazmalari ham без комиссия. A bu kartani ochish qiyin emasmi? Yo'q, onlayn 1-2 minutda ochib olsa bo'ladi. Ha, menga bo'lmasa ochib berakan. Shu senga. Ruxsat bersang bo'ldi. Mayli, boravering. Butilka yo'qmi? Ha, yanga, kinodagidek sindirishganmi? Yo'q, butilka nimagaligini men bilaman. Qochaman.